rushid aka mirzo ulug'bek energiga keldik birinchi zamerni o'zida bizani ko'pincha mana shu mijozlarimizni fikrlarini buzish uchun chaqiradimi yoki o'zimizni buzib tashlaymizmi noto'g'riligini isbotlab tashlaymiz mijozimiz mana shuni shundoq primoy qilib to'xtayman deyaptilarda manga asroв qo'yib berasan deyaptila mana bu yerga stol stul qo'yib berasan deyaptilar stol stul oynaga yaqin bo'lsin deyaptilar mijozni gaplari to'g'ri lekin o'zimizni fikrni yetib ketamiz hali patolog qilinmagan дока bo'lsin deyyapti mana buni o'zgartirib beraman deyaptilar bunaqasiga keyin xatoligini isbotladik endi mani fikrim nima bo'ldi bu yerda endi mana shu qosin rasxod qilmang dedik rasxod qilmang baribir mana shu oltmish santimetr shkafni ichiga bunaqasiga qo'ysanglar ham baribir oltmish bo'ladi bunaqasiga qo'ysanglar ham oltmish bo'ladi mana buni razmerini ko'ryapsizlar yigirma yetti santimetr bemalol ishlaydi ishlata İşli oladi hozir santexnik kelib qoladi tasdiqlatdim o'zlariga ham qovursin deyildi de. bundan keyin duxovka qo'yiladi duxovkadan keyin холодильник qo'yiladi vitiska u tepadan olib kelinadi mana bu yerlarga moyka bilan gazni o'rnini bitta ko'ramiz o'rni almashtiramiz va bundoq keladi mana buni ko'ryapsizlar o'n besh santimetrli devor и mana bu yerda qirq santimetrli rigl mana shuni mana shu yerga qo'shihtirib bersangiz deyapman mana bundoq bo'ladida mana mana shu joyingiz yetmish besh santimetr qilib beramiz astrorok bo'ladi dedim astrok o'rniga ishlaydi mana buni usti qilib shundoq o'rattirib bersangiz mana mana shu joyiz man sizga katta сталечница qo'yib bersak сталичц razmeri yetmish besh bo'ladiku xuddi shunaqa mana shu yerga оstовк tushadi dedik гобrазный кухня bo'ladi bunaqa кухняni juda ko'p qilyapmiz ya'ni postlarimizda ko'rsangiz postlarda oq qora qilingan кухня bor xuddi o'sha narsani unda faqat uskи qilingan edi mana shuni широkий qilib yuboramiz chiroyli katta кухня bo'ladi dedim endi tasavvur qilinglar bu yoqda stol stul endi buni dizaynini ham qo'yamiz bitta ko'rasizlar agar kimga mana shunaqa fikr dizaynerni fikri endi dizayner ham hammasi ham ideal emas yoki yaqinda chizayotgan bo'lishi ham mumkin ha hali dizaynni ko'rganim yo'q и chizdirilgan odamni ham ko'rganim yo'q просто noto'g'riligini isbotlab beryapmiz tajribamizdan kelib chiqib kimga sifatli mebel kerak bo'ladigan bo'lsa tavsiya qilishinglar mumkin buni ah, ah, zakaz berganlarni aktualniyga qo'yib qo'yamiz hozir birinchi zamer o'zida xudo xohlasa fikrlarimiz to'g'ri kelyapti kliyentimiz bilan